Raqamlar bir kuni jam bo'ldi. Birdan tortib to'qqizga qadar. Eng birinchi bo'lib bir keldi. Eng so'ngida to'qqiz darbadar. Nolni taklif qilmadilar ham. Nol raqam bo'lmadilar ham. Maqtandilar rosa o'zaro. Kelib chiqdi oxir mojaro. Bir boshim derdi. To'qqiz nurdek ko'ksini kerdi. Yetti esa sirliman dedi. Olti undan qolishmas edi. Sakkiz, besh, to'rt, ikki hamda uch. Maqtandilar ne so'z bo'lsa tush. Xullas kalom eng kichik bo'lib, ikkidan ham teng kichik bo'lib, bir sharmanda sharmisor bo'ldi. Barcha raqam ustidan kuldi.